Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana котельня larimiz, xudo xohlasa, tayyor bo'lyapti. Mana. Endi kimgadir bular oddiy deydigan bo'lsa, mana bu sal shoxonaroq varianti. E'tibor bersan, ajralib turibdi. Mana bular oddiy. Mana bu o'zi sal tozaroq variantligi bilinib turibdi. Mana bu yerlardan bilsa bo'ladi. Mana bu koronalardan. Mana akalar. Mana. Нежный, chiroyli chiqqan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar, xudo xohlasa. Срок idan murosa qilsa bo'ladi. Любой sini yasab, chiroyli o'rnatib beramiz. Sog' bo'linglar, charchamadim. Hammer sepilgan mana. Buni ilgari краска chilar tushunadi buni, Hammer. Hozirgi Hammerlar zo'r emas ilgari. Hammerlar to'mir-to'mir ketasiz. 15 yil, 16 yil oldin. Abdulhay darvozalar xizmatingizda xizmatlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, charchamadim.